Musulmonlarning o'rtasidagi iymoniy birodarlik, bu aloqa doimiy va abadiydir. Tirikligida borib, yaxshi yomon kunida yonida turib yordamchi bo'lasiz. Muammolarni hal qilishida ko'makchi bo'lasiz. O'lib ketgandan keyinchi yana aloqa uzilgani yo'q. Robbana atina fid dunya hasana. Parvardigor bizlarga dunyoda hasanot bergin, oxiratda ham hasanot bergin, o'zingni azobingdan saqlagin deganingizda biz deganda o'tib ketgan birodaringiz ham bo'ladi shular ichida. Duo qiling. Robbana ighfir lana va li ikhwanina allazina sabaquna. Parvardigor biz gunohimizni mag'firat qilgin va bizdan burun iymon bilan o'tganlarni ham mag'firat qilgin. Sizdan burun necha ming yillardan beri qancha musulmon o'tgan bo'lsa, hammasini haqiga duo qilyapsiz. Qilmaganimiz bir kunda bir mahal qilamiz-a shu duoni. Qilmaganimiz. Har bittamiz avval o'tgan iymon bilan o'tgan kishilarni eslayapmiz. Demak, iymoniy birodarlik bu tirikligidagi bo'ladigan aloqamiz. Siz o'tib ketganingizdan ham, siz bilan biz o'tib ketganimizdan keyin ham orqamizda qolgan musulmonlar xuddi shu duoni qiladi. Demak, bu aloqa uzilmaydi. Iymoniy aloqa, iymoniy birodarlikda boshqa bir aloqa bo'lmaydi. Bunday bir afzal aloqa. Mana shu narsani bolalarning qalbiga singdirish kerak bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Videoyimiz tez chiqish uchun videoyimizga like tugmachasini bosing. Albatta, obuna bo'lishni unutmang.